U ishora ishora ko'rsatyapti. She? Rahmon. Rahmon. Nima bo'ldi bunga? She? Nimadir qilib yurganmi buni? Bu nima qilasizlar hozir sizlar? Turaverasizlar mana shunaqa qilib? Yo'q aka, yangi qo'yamiz. Yangini olib keling. Qani yangi? Yangini. Mana aka. Qani buni farqi yo'q bu yerda, qani farqi? Ey aka, nima yo'q? Ana shu aytsanlar, 1 yildan beri yurasan. Buni qarang aka. Qatta farqi yo'q. She? Yangiga odam to'xta kerak aka, buni farqi. Ye, oh my god. Buni endi shunday qoldiraveramizmi? Videoda olib davom ettirib turaveramiz yoki bitkazib beramizmi? Beramiz aka. Satim. Albatta Hasan akalar, shu akani mashinalarini chiroyli qilib bitkazib beryapmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqarasizlar. Joninglar sog' bo'lsin, avvalambor videomiz yoqqan bo'lsa, like, tasvir tugmalarini bosib, Xitoy changga minadigan avtomobillarga jo'natib qo'yamiz aka. Oldin.